Anglaganingiz dek, o'sha musobaqada 105 kg vazn toifasida 4-chi o'rinni egallagan o'zbekistonlik Ruslan Nuriddinov doping testidan o'ta olmagan, ya'ni qonida testosteron moddasi me'yordan oshiqligi aniqlangan. Shu sabab Xalqaro og'ir atletika federatsiyasi sportchini vaqtinchalik faoliyatidan chetlashtirdi. O'sha vaqtda ham sportda juda ham katta sroklar bo'lardi o'sha doriga. Taxmin 70-75 kun atrofida tutilardi doping kontrolidan. Biz terma jamoaga tushgandan so'ng oyiga kamida bir marta doping kontrol kelardi. Olimpiadadan oldin ham xuddi shu masala har 2 oy, har 1 oyda kelib turishardi ular. To'g'ri 75 kun vaqtimiz bo'lmagan bizani masalan bironsa ichishdi, birorta dori iste'mol qilishdi. Bundan tashqari TAS xabarlariga va O'zbekiston og'ir atletika federatsiyasining birinchi vitse-prezidenti Shohrullo Mahmudovning bayonotiga ko'ra aytishimiz mumkinki, sportdan chetlashtirish faqat xalqaro doirada bo'ladigan musobaqalarga nisbatan ko'zda tutilgan bo'lib, sportchimizning 27 yoshdaligini hisobga olgan holda 6 oydan 2 yilgacha cho'zilishi mumkin. Sportchimizning qonida qanday qilib testosteron moddasi miqdori me'yordan oshib ketgan? Biz mazkur holatni tahlil qilamiz. Bilasizmi, testosteron moddasi sportchi iste'mol qilgan bioqo'shimchalar, hatto oddiy tabletkalar ham oshirib yuborishi mumkin. Testosteronning oshishi bu quvvat oshishi degani. Sportda esa testosteronning belgilangan miqdori 47% deb belgilangan. Agar shundan yuqori bo'lsa, bu kishida shubha uyg'otadi. Sport pit deymiz, ana badli qo'shimcha vitaminlar ichamiz. Ko'pinchasini sostavi aniqlanmagan bo'ladi va ular ko'pincha yaxshi ishlov berishi uchun shunaqa mayda-chuyda narsalar qo'shish mumkin. Lekin 7 yil oldin bo'lgan narsani biz na bilyapmiz. Qanday tushib qolgan organizmga bu narsa, nima bo'lgan holat, qanaqa bo'lgan bilmayapmiz va buni isbotlay olmayapmiz. Ko'pchilik ijtimoiy tarmoqlarda hali hanuz Nuriddinov shaniga tosh otib kelmoqda. O'ylashadiki, bu Ruslan chempion bo'lgan davrdagi holat deb. Yo'q, unday emas. Atletimizning endi katta sportga kirib kelayotgan davri. Shundan keyin Nuriddinov qancha musobaqada qatnashgan bo'lsa, bahslar boshlanishi oldidan va keyin albatta doping tekshiruvidan o'tgan va shu kungacha bironta salbiy holat kuzatilmagan. Nuriddinovning Riodagi g'alabasi tasodif emas albatta. Tokioda ham uni isbotlashiga ishonamiz. Sabohat Botirova, Sirojiddin Husanov, Yoshlar.